Agar siz allaqanday eski ingliz qabristoniga kirib qolsangiz, g'alati va shu bilan birga qiziqarli narsaga guvoh bo'lasiz. Ayrim qabrlar ustida qafaslar o'rnatilgan. Ammo nega qabristonga bunday qafaslar o'rnatish kimga kerak bo'lgan va bunday qabrlarga kimlarni ko'mishgan? Siz bilan bu qiziq kanali va siz tez orada buning sababini bilib olasiz. Demak, agar siz Angliyaga borsangiz va eski qabristonga kirsangiz, katta ehtimol bilan mana bunday qafasli qabrlarga ko'zingiz tushadi. Ular butun mamlakatga sochilib ketgan. Bundan tashqari, bunday qabristonlar Birlashgan Qirollikning boshqa burchaklarida ham bor. Masalan, Shotlandiyada. Bunday qafaslar juda g'alat ko'rinadi. Qabrni bunday tarzda yopish nega kerak bo'lgan ekan? Axir jasad hech ham tashqariga chiqa olmaydi-ku. Afsonalarga ishonuvchi insonlar qafaslarni zombi, vampir va boshqa maxluqlarning qabri ustiga qo'yishgan deb taxmin qilishadi. Ularning fikricha, xuddi filmlarda ko'rganimizdek, zombilar qabrni buzib chiqishi mumkin. Bu qanchalik ahmoqona eshitilmasin, hozir ham bunday narsalarga ishonadiganlar bor. Qadimda esa bunga deyarli hamma ishongan. Aslida mort safe deb ataladigan qabr qafaslari vampirlar qabri ustiga emas, qayta tiriltiruvchilardan saqlash uchun qo'yilgan va gap o'liklarni yolg'ondan tiriltira oladigan sehrgarlar haqida emas. Tiriltiruvchilar. Ular kimligini tushunish uchun tarixga murojaat qilish kerak. 18 va 19 asrda Buyuk Britaniyada butun Yevropada bo'lgani kabi tibbiyot rivojlandi. Vrachlar odam tanasi va kasalliklarni faol o'rganishdi. Dorilar ixtiro qilishdi va jarrohlik amaliyotlarining yangi usullarini o'ylab topishdi. Qisqacha aytganda, fan rivojlandi. Ammo u shunchaki taraqqiy etmasdi. Olimlarga amaliyot o'tkazish uchun yangi biologik material kerak bo'lardi. Tajriba o'tkazish va anatomiya fanidan lektsiya o'tishdi. Qanchalik dahshatli eshitilmasin, bunday material odam tanasi bo'lardi. Buyuk Britaniya qonuni bo'yicha rasman o'sha paytda o'lim jazosiga hukm qilinganlar hamda uysiz insonlar tanasidan foydalanishga ruxsat etilardi. Ammo bu kamlik qilardi. Olimlarning talabi taklifdan oshib ketardi va mamlakatda o'ziga xos va qora biznes shakllandi. Ko'p sonli, har qanday ma'naviy prinsiplardan xoli buzg'unchi go'r qazuvchilar olimlarga sotish uchun qabrdan murdani qazib olishga erganmasdilar. Aynan shu buzg'unchilarni qayta tiriltiruvchilar deb atashgan. Chunki ular qaysidir ma'noda tanani bizning olamga qaytarishardi. Jismoniy jihatdan albatta. Ularning boshqacha nomi ham bor edi. Tana o'g'rilari. Qarshi harakat. Olimlarga tajriba uchun maksimal darajada yangi, urinmagan biomaterial kerak edi. Shuning uchun buzg'unchilar cho'zib o'tirishmagan. Ular dafn marosimi tugashi bilan paytini poylab, hech kim ko'rmayotgan paytda murdani qazib olib, isqirt pullarini olish uchun uni olimlarga pullashgan. Boshida bunga e'tibor qilishmagan. Ammo tez orada marhumning qarindoshlari, qabriston ishchilari allaqanday noxushlikni sezishgan. Yana biroz vaqt o'tgach, hammasi oydinlashdi. Shunda qarshilik choralari ko'rildi. Ulardan biri aynan mort seyflar edi. Qarindoshlar marhumning qabri ustiga buzg'unchilar hech nima qilolmasligi uchun qafaslar o'rnata boshlashdi. Qoidaga ko'ra qafaslar vaqtinchalik edi. Biroz vaqt o'tgach, masalan bir necha hafta, oy, yildan so'ng qafaslarni olib tashlashgan. Chunki jasadning fan uchun qizig'i qolmasdi. U eskirardi. Demak, undan pul ishlab bo'lmasdi. Shunga qaramay, ayrimlar ehtiyot chora sifatida qafaslarni olib tashlashmagan. Shu sabab ular hanuzgacha ayrim joylarda turibdi va hozir ham ularni ko'rish mumkin. Bunga qo'shimcha buzg'unchilarga qarshi boshqa usullar bilan ham kurashishgan. Masalan, badavlat oilalar marhumni ochish juda qiyin bo'lgan temir tobutlarda ko'mishgan. Marhumlarning qarindosh va yaqinlari jasad o'g'irlanmasligi uchun bir qancha vaqt qabrlarni qo'riqlashgan va qabristonlarda xavfsizlik kuchaytirilgan. Kechasi tungi qo'riqchilik o'rnatilgan. Qora biznes. Aytganimizdek, Buyuk Britaniyada o'liklarni qazib olish haqiqiy qora biznesga aylangan. Buzg'unchilar boshqa har qanday biznesdagi kabi isqirt ishlari uchun pul olishgan. Jirkanch yo'l bilan pul ishlashni istovchilar topilgan. Jasadni qazib olish shundoq ham o'ta jirkanch va vahshiyona ish. Ammo bundan ham battarlari topilgan. Umuman, jasad o'g'riligi Buyuk Britaniyada 10 yillab katta muammo bo'lgan. Bu biznes 1820-yillarda cho'qqisiga chiqqan. Odamlar buzg'unchilarga qarshi kurash olib borishardi. Ammo eng uchiga chiqqan yili 1828-yil bo'lgan. Shu yili Shotlandiya
Irlandiyaning Edinburg shahrida Westport qotilliklari yuz bergan. Ularni Irland muhojirlari William Burk va William Hare amalga oshirishgan. 1827-yil noyabridan 1828-yil oktyabrgacha ular Edinburgdagi Westport ko'chasi atroflarida 16 kishining umriga zomin bo'lishgan. Anglaganingizdek, ular buni boshqa tiriltiruvchilar kabi pul uchun qilishgan va jasadlarni sotishgan. Farqi, boshqalar hech kimni o'ldirishmagan. Bjork va Hare mashhur Shotland tibbiyot olimi, anatom va jarroh Robert Knox bilan hamkorlik qilishgan. Aynan u qotillardan tanalarni sotib olgan. O'sha payt Knox Barclaydagi xususiy ilg'or anatomik kurslar yetakchi o'qituvchisi edi. Kurslar Edinburg tibbiyot oliygohi maktabi o'quvchilari orasida mashhur edi. Dahshatli voqealar qidiruv ishlari boshlanishiga sabab bo'ldi. Tez orada jinoyatchilar va ikkita sherik ayollar qo'lga olindi va sudga keltirildi. Sheriklarni yetarlicha dalillar bo'lmagani uchun qo'yib yuborishdi. Hare suddan qutulish maqsadida politsiya bilan hamkorlik qilib, Bjorkka qarshi ko'rsatma beradi. Bjork esa 1829-yili qatl etiladi. Qizig'i, uning tanasi Edinburg tibbiyot kollejiga keltiriladi. Uning tanasini Knox uning qurbonlarini nima qilgan bo'lsa, xuddi shunday qilishadi. Knoxga kelsak, u tibbiy amaliyot litsenziyasidan ayrilmagan bo'lsa-da, jamoatchilik muhokamasiga tushdi va Edinburgdan ketishga majbur bo'ldi. Edinburgdagi hodisalar o'zidan avvalgi bo'lgan voqealar kabi jasad o'g'irligi ishlari tarixida burilish nuqtasi bo'ldi. Bu paytda ishga Britaniya hukumati qo'shildi va bu dahshatli ishlarga davlat miqyosida chek qo'yishga kirishib, maxsus qonun ishlab chiqdi. 1829-yili parlament tomonidan Britaniya anatomiya sohasidagi ishlarni batafsil o'rganish uchun komissiya tuzildi. Komissiya ishi 1838-yili anatomik aktni qabul qilish bilan to'xtadi. Bu akt qatl qilingan jinoyatchilar tanasini tadqiq qilish odatini bekor qildi va inson tanasini tibbiyot rivoji va anatomiyani o'rganish uchun yorib ko'rishga ruxsat berdi. Shu tarzda bu akt buzg'unchilar faoliyatiga butkul chek qo'ydi. Ularning faoliyati asta-sekin yo'qola bordi. Jasad o'g'rilari jamiyatdan element sifatida yo'qolib ketdi. Qabrlar ustidagi qafaslar esa Britaniya tarixidagi dahshatli davrdan yodgorlik sifatida qoldi. 19. asr boshidagi bu ishlarning oqibatlari haqida ko'plab yozuvchilarning ijodlarida yozilgan. Mark Twenning Tom Sawyerning sarguzashtlari asarida noqonuniy eksgumatsiya epizodi bor. Unda Tom va Gekki Finn tunda qabristonga kirib qolib, Hindu Jo va Daida Mef Potter Dr. Robinsonning buyurtmasi bo'yicha yaqinda o'lgan Williamsning tanasini qazib olishayotganiga guvoh bo'lishadi. Shuningdek, Britaniya tarixidagi bu qora kunlarga ishoralarni turli qo'shiq va filmlarda ham uchratish mumkin. Bunday vahshiylik endi Britaniyada ham, dunyoning boshqa burchaklarida ham qaytarilmaydi deb umid qilamiz. Bu qafaslar esa inson ba'zida qanchalik tuban mavjudot bo'lish ham mumkinligiga ishora qiladi. Fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring. Kanalga obuna bo'lish va layklar umuman esdan chiqmasin.